Assalomu alaykum. Hurmatli aziz birodarlar. Bugun Xudo xolasa yangilikda zo'ri bor deganiga sekin sizlarga ham bir ilinib keldim. Bu sigir menga tanish Xudo xolasa. Hoji yangilikda zo'ri bor deganingizga kelyapman. Nima yangilik? Shu sigirmi yangilik? Mana sigirimiz. Sigirda hozir qanaqa sigirligini aytaman sizlarga. Video chiroyli qilib bitta video qilamiz. Bir video qilishni boshladik. Hurmatli birodarlar, bugun hafta kuniga shanba 23-may. Sotuvda bitta novoz, bitta chotki sigir bor. Bu sigirga men kelib o'zim olmoqchi bo'lib kelganim, meni novozimning onasi ekan bu. Sizning novozingiz onasi dedi. Sotilibdi bu, olib kelibdi mana. Sotuvga chiqaryapti. Ko'rdim, haqiqatan sigir o'ta zo'r. Novosni ham qo'shib qo'ygan ekan. O'zi bu bo'g'oz ekan. Bo'g'ozning necha oylik? 8 oylik bo'g'oz. O'ta chiroyli narsa, yaxshi narsa, kattaligi ham katta. O'sha bizning Novoz Xorazmga ketgan urug'larni olganman, o'shani onasi. Shuning uchun yetib keldim. Kurechi 4 degana ko'rdik. Kurechi 4 ekan. Oltinchisini chiqaryapti ekan. 3-bolasi ekan bu, ha? Qonni degan. Ha, demak bizniki yo birinchisi bo'lgan. Mening novozim birinchi bolasi bo'lgan. Xorazmga sotilib ketgan, haqiqatda o'zimda hali o'g'lim meni yurgan, ko'pchilik ko'rgan. Shuni onasi yaxshi narsalar uchun sizlarga tavsiya qilaman. O'zim ham bir cho'qish ko'raman. Agar meni narximga ko'nsa o'zim olaman. Novoz ham sotilar ekan, novoz ham yaxshi narsa. Haydaymi baqa? Sekin haydaymiz. Hoji kelgan xaridorlarni yaxshi gapirib, qimmat aytmasdan sotishga harakat qilasiz. O'zimga nasib qilgan bo'lsa, o'zim olaman. Qancha deyapsiz? Pirami bahosini o'tib ko'raylik, videoni cho'zmasdan. Endi bahosi Jupiga ayting ekan, uni ham qani? jupiga kelasi 115 million. Sigir ham nihoyatda yoqdi. Chunki men buni bilaman. Nechta litr sut berishigacha qanday bola beradi bilaman. Nimaga? Men o'zim bergansan novozda umuman adashilmagan. Chotki novoz chiqqan. Sigir ham o'ziga yarasha ekan. Toza sigirlardan. Faqat endi yashil bo'lganida shu oyoqlarida sal endi nimasi bor, o'xshashi bor, o'zi bor. Yashurdan chiqib ketganmi? Yashildan chiqib ketgan emas. Oyoqlarda chepcha bor. Lekin yumshoq joyga qo'ysa zo'r bo'lib ketadi. A taylari ham mana g'ish zo'r yuribdi shunda ham. Novoz ham o'ziga yarasha yaxshi holatda. Novoz yosh qanaqa ekan? Novozga 18 oylik bo'ldi. 18 oylik? Ha, novoz ham katta novoz ekan. Novoz katta novoz. Bo'ladigan narxni ayting endi. Yodgor Ali. Qancha ko'rsan bir joygami yo? 100 beraymi ekan o'ga? Yo'q, 100 ga bersang olib ketay. Adden ham sotaveraman, xolasalaring. Ya, men jupiga olaman Yodgor. 100 bersang olib ketaman. Seriozniy gap. Ya 100 ga qo'shishadi. Men o'zim qancha qo'shaman? Ya, jamchaylik qilib yormagan 100 bo'lsa olib ketay. Narigalik chiqarganim bor-ku, o'shani ham 120 ga bering desam bor-ku. Ha, yo'q, Ilhomjon, unga beralımman deb turib, kesa tars etib urib yordi. Ha, Yodgor. Birodarlar, yaxshi narsa, zo'r narsa. Sutni ham bu keltirib yoradi. Sut yo'nalishdagi. Tashqariga olib chiqmadik. Shuning uchun baytdimda ko'rsatib qo'yardik, tashqariga olib chiqqandan ko'ra. Novoz ham yaxshi holatda novoz ekan. Sigirimiz endi bu sigirga qaragan odam yaxshi narsani qo'shadi. Yomon narsa qo'shmaydi, bolani yorib yoradi. 100% bundan qo'shgan, bundan emas, boshqa novozdan qo'shgan. Ha, O'ziga o'xshagan novozlarga qo'shgan. necha oylik bo'g'oz deding? 8 oylik.
8 oylik bo'g'oz tishini ko'rdik. 4 kuray ekan. 6-chilarini endi chiqaryapti ekan. Hamma yo'g'i joy-joyda. Yelinlari ham. Yelimlarimi? Yelimlari endi aka bittasida mana bu narigi tomonidan, chap tomonidan sal kamroq chiqishi mumkin. Bu tomondan. Lekin ishlaydi. Masalan ishlaydi hozir. Ishlaydi. Narigi tomonda esa ham hammasi ishlaydi. Buni endi nima desa bo'ladi? Hali endi bir qiziqqanlarga ham tavsiya qilaman. Nimaga? Bu 3-xolinga tug'yapti. Bu professional bu bo'lgan. Tug'ish bo'yicha. Unda qiynamaydi. Yurishlari ham yaxshi, xudo xolasa. Manzilimiz endi Farg'ona viloyati Oltiariq tumani o'zimiz beradi. Telefon nomerlarini qo'yamiz, sekin kelib talashaverasizlar. Bizga endi 100 ga bermadi, ag'iga kuchimiz yetmaydi. Jup qilib olib qo'yaman dedim. Sigirni o'zini qancha berasiz mana? Xo'jaga. Qancha? 65 million. 65 million? Kami bor. Kami bor. 55 bersam bo'lar? Shu, xo'ja. Kami bor, 10 million basu. Kamini o'tib beriladi aka. Lekin borib oladigan odam kelib, ras ekovini bitta joyga olaman, xo'jaga bering desa, xo'jaga mayli, men xafa bo'lmayman. Oladigan odam xursand bo'lib olib ketsa, berib yuboring. Jon uka. Bu telefon qilishaversin, galashaveramiz. Kelib ko'rishaveradi molda. Bemalol. Mollar o'ta yaxshi, chiroyli narsa. Hozir bunday yaxshi narsa kamdan-kam chiqadi. Bu bori o'zini bir liniyasiga ega normal kamol. Eng asosiysi orqasini paylab yotmaydi. Yangi olgan odam ham voy tug'ishga qiynalmasmikin degan gap so'z bo'lmaydi bularda. Nimaga? Chunki bu 3-qorin. Bemalol xudo xolasa o'zi ham tug'ib olaveradi. Orqalari keng. Agar bundan keyingi bolasini urug'qa qo'yib bir belgiskilarni qo'yib yuboradigan bo'lsa, bu yorib yorsa kerak. Shano. Ko'pchilik bor hozir mana shunaqa toza narsalarga belgiski ham qo'yib yuboryapti-da. Lekin sementalni zo'rini qo'shib qo'ysa keltirib yuboradi. Tepalarini qarang. Haqiqatan nihoyatda katta narsa. Yelinlar. Ishlari zo'r, nimaga ana, yurayapti. Yeb ichishlari zo'r, silosni yeyapti, qarsillatib. Bir oylik qopti-da. Bir oy, bir yarim oy bo'lsa endi. 2 oylik ham to'g'ri, ana. Yo, 2 oylik ham bo'lmaydi. 2 oyga yetib bormaydi. Birodarlar, video syomkani cho'zmadi, ko'pchilik bahosini ayt, u bu degan gap so'zlar bo'ladi. Shuning uchun sirazi bahosini aytdik, o'zlaring kelib talashib savdolashaverasizlar. Bo'zo'chang sotilib ketgan ekan, uni olmay qo'yaveramiz. Bo'zo'chalar bor, ko'rasiz. Bo'zo'lar bormi? Ha, bor. Telefon qilishaversin. Tug'ilganlari bor. Qanaqalari bor? Semental desa, semental, shunaqangi gibrid mana shunaqangi gibrid desa, gibrid ham olib beriladi. O gibrid u. Bu Estonia gibrid. Bu Estonia gibrid. Buni ham nima qilaveramiz? Sotaverasizmi? Ha, buni sotib yubordim deyapti-ku. Bu sotilgani, o'sha bor. Lekin shu sotib yuboramiz endi. Qancha deyapsan buni? Ha, buni berishaveradi, telefonlashamiz-da. Ha, ikkovini olganga bonus ham qo'shsiz bo'lavergan xo'jaka. To'g'risi ham-da. Noma'san 1.45 balandligi. Ko'ta. Yana 1.45 chiqadi. Ha, novos yaxshi narsa o'xshab turibdi o'zi. Zotga bemalol tushaveradi. Zotga yaxshi. Sigircha kattaroq ekan-a bundan, a? Sigir shu shunaqa. Sigircha kattaroq ekan. Sutni nechta berar ekan, hoji? Endi 30 ta, 35 ta deyilmaydi aka. Ha, o'zi 20 ta, 25 ta. asosiysi o'zi 30 ta, 35 ta deganlardan qochaverish kerak. To'g'risi gapda. Bu beradigan mol misol o'zi beraveradi aka. Agar mashi sigir bor-ku, hali chotga qaraydiganlar bor-da, o'shalarga tushadigan bo'lsa, bu sigirni bahosi yana ko'tarilib ketadi. Bu birodarlar, bu ukamiz semental bo'yicha birinchi qo'llardan. Chunki men o'zim pastanni bu bolaga aytaman. Menga zo'r-zo'rlardan to'p bergin deyman. Aytganda kelib sekin o'zim olaman. 1-2 so'mga qaramayman.
olgan 6 ta xonajimni ham shu bola olib bergan, novvosni ham bu bola olib bergan. Endi men o'zim shopirman, vaqtim yo'q oqtargani. Faqat iltimos qilamiz, zo'rlaridan topib berdi. ikkita boradi zo'radan, xonajini. Ha, ikkita chotkesini qilib bergan. Bu ukamiz yaxshi bola, u 5-6 so'mga qaramaydi. Kelib bemalol talashaverasizlar. Men o'zim ham zakaz berdim. Bitta zo'r sigir chiqsa yoki bitta yaxshi xonajin chiqsa o'zimga aytgan dedim. Yangilik bor dedi, birodarlar, o'zim olgani kelganman. Mo'ljalim 100, undan ag'iga mencha qiynalib qolaman, qurilishlar bor. Bermadi. Endi sizlarga tavsiya qilaveramiz. Bu narsa xonajin tug'iladigan bo'lsa ham, novvos tug'iladigan bo'lsa ham o'zlaringga bitta zot qilib olaverasizlar. Ko'p gapirishda hojat yo'q. Video syomkamiz tugadi. Videomiz rivoj uchun bittadan like bosib, qo'ng'iroqdan chop bosinglar. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Oladigan odam bemalol kelib olaveradi, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Sog' salomat bo'linglar.